Assalomu alaykum, qadrli va juda ham kerakli sehrgar Andijon xalqi. Andijonlik bolalar, hammanglarga omad tilayman. Man Abdukamol X Factor. Hammanglarni hurmat qilaman. Umuman, andijonliklar sehrgar deyishim sababi ularda har doim osh tayyor. Uni ustiga ular juda ham mehmondo'st. Haqiqiy insonlar shunaqa bo'lishi kerak. Ey do'stu yorlar, andijonlik bolalar, bugun samovar bizlarni chorlar. Ey do'stu yorlar, золотой bolalar, bugun restoran biz uchun porlar. Har bir kuning to'y, tegmagin tinch qo'y, hammasi блатной. Andijonliklar, ey do'stu yorlar, omadli bolalar, aynan Andijonda doim zo'r bo'lar. Andijonliklar Amerikada bor.